Assalamualaikum. Comment dire que les gens la connaissent la zone cela? Parce que tu es chouette. Bonne malakalushchun. Kien, sanjara kam surprise da aytud islarinda bo'lsa sharik oluvdi. Bunaqa qilish kerak ekan, bunaqa qilish kerak ekan. Yirtiq ketdi deb aytuvdi. Hozir mashinaga o'tirganimizda ko'rdik shariklarni, qaranglar. Mana yirtiq emas ekan, prosta buni ochilish qiyin ekanda. Mana ochilish joyini topdikda. Hozir mana havo solyapmiz, endi katta bo'ldi bo'lsa. Hozir havo chiqib ketdi. Qo'yib yuborgandan keyin. Bunaqa yirtiqmas ekan mana. Ikkita shar. Bu shar, qaranglar. Ha. Mana sanjar ekan surprizim. Mashinada tayyorlagan. Sevgilim. Orqada tayyorlagan ekanda. Zo'r buni hozir men shirib o'tiruvdim bunaqa qilib. Mana qilib. Balon. Qaranglar. Dam solish mo'ykaga borsam ko'rsataman qayerda qanday. Ha. Orqaga solavordim-da. Ha. Boylab shirib boylab. Qaranglar. Sharik ishlaradigan. Bo'yi katta qiluvdim endi hosilaga ko'rsatay bu sharni deb. Voy, ixtiyot bo'ling. Ko'rsatay deb anovi damini chiqarib qo'ydim-da. Zo'r shar ekan lekin. Qaranglar mana ishirdim. Qaranglar qanaqa chiroyli. Shar chiroyli. Mana buni ishirib qo'ymasam dam chiqib ketadi-da. Mana odam chiqib ketadi tagidan. Qo'rqib ketyapman, yorilib ketadi. Zo'ra chiroyligini. Xullas buni katta qilib ishirib, bilmayman qancha bo'ladi kattaligi. Ichiga sharikchalarni solish kerak edi. Da sanjar ekan. Bilmayman qanday qilib solish kerak bu. Solish kerak emas, ichida ishiradi. Mana o'si mayergacha qir qiladi-da. Ha. Bu sharikni mayerga chiqqancha ishiradi-da, shu yerdan bo'laydi-da. Ha. Dumaloq yoqtiradi, motor odam. Hmm. Ko'rdim videosini. Kitob ko'rmadim, bir marta ko'rdim. Chiqib endi yorilib. Yorilib ketdi. Nomer lamba. Urush bo'lgan. Bizdan bo'lyapti. Qachiq endi. Qaranglar qanaqa chiroy. Qaranglar biz qanaqa joylarda yuribmiz. Ana bochkalarni ko'rasizlar, bu yerda qurilish bo'lyaptida. Osmon qaranglar, bizda kuz keldi, kuz. Mashinani ko'rinishda kuz. Har kuni yomg'ir yog'yapti. Hozir ham yomg'ir yog'di biroz. Aboya ertalabdan boshlandi. Jala yog'yapti, yomg'ir emas. Asta yomg'ir emas, juda ko'p yomg'ir yog'yapti-da. Sen jeni yomg'ir yog'yaptin. Men shu yarishadmi, kishi? Yarashaveradi, erkak kishiga emas. Sen jeni ham yarishasiz, iymon. Quyosh chiqdi, zo'rligan qaranglar. Osmon qaranglar, vabshe. Russa. Yog'ir yog'yapti shu kunlarda. Kuz keldi-da bizda. Salqin. Qadimi o'zi ma'numcha yubka, popka, shortik, portik kiyib yurmasa kerak. Kondisionerda o'tiribsan, salqin. Kondisioner? Kondisioner o'chirib qo'y. Yo'boya ko'chaga chiqdik, russani qaydi-ku. Issiqxona quyosh chiqdi. Ko'chada boya chiqdik-ku. Qattiq shamol. Shamol salqin. Shamol salqin.
Ben materyale geldim. Hasle kursdama. Mana. 609-chi xona. Matel. Ana mam, qalaysizlar? Zo'rmisizlar? Men bir o'zim bugun materyalga keldim. Mana bu yoqda bilmayman nimalar ochib ko'ramiz, davayt. Voy, ochilmas ekan. Nima bular? Просто стол шекерли. А холодильник верда, супулар бар, кофе бар екен. Халат, телевизор. Дераза. Орхас очылмай шекерли. Очыларкан, мана. О, карелі қана қазор. Мана имат, имат талды да, мотель дама. Брозым келдам. Qarayla. Bu yoqda divancha, stolcha va men uchun kravat. Men bir o'zim uchun kravat. Zo'rmi? Bir o'zim uchun kravat. O, qanday yaxshi. Erkinlik. Voy, xolos. Keldim da bir o'zim mehmonxonaga. Nima kiyganimni kiymayapman. Xullas, mana shunaqa, mana shu nomerda 25 ming yuvonga baron qildim. Bilarmi? Sanjar ekan bu yerda. Baronda men tushunmayman chunki mana narsalar. Xullas, lekin sizlarga hozir vasha zo'r narsa ko'rsataman. Qaranglar. Ana uni qaranglar. Ванна хонасы нима булган? Ранг учып кеткенме, белмейм ан нима булган. А бунысы өзе шунакадыр. А ләкин мана бу оноба ямон булып кетипти. Бирдан аныга кирип уй дипме. Мана мен. Туалетны ниям ранг хуни екен. Ниям бишне кыледиган, ямонса мана полга мослаштырмакчы булганмы? Бу мен кроссовкам. Хуллас шунака, кызлар-жонлар. Bugun ham shu yerdaman. Kecha ham mehmonxonada edim. Bugun ikkinchi kun. Xullas shunaqa. Jonlar, menga mana bu brendni bitta qiz tavsiya qilgan edi. Zo'r tushadi sizga yuzingizga degan edi. Mana qaranglar. 3ta menda o'zi 4-talik seti bor, pilingeli ham bor, uyda u. Bu set menga juda ham tushdi menimcha, sababi yuzlarim mana yuzlarim yaxshi bo'ldi, ugrilar ketdi. Ugri chiqmayapti buni surganimdan keyin, buni ishlatyapman, ugri chiqmayapti yuzimda. O'shaning uchun rahmat aytmoqchiman o'sha qizga menga tavsiya qilgan, lekin ismi esimda yo'q. Shu video shuni zakaz qilganimda yozgan ekan u qiz. Rahmat, e'tiborsiz qoldirmaganingiz uchun deb. Sizga rahmat o'zi, menga tushdi, juda ham yoqdi. Ishlatyapman va Instagramdan bittasi so'rabdi, qanaqa ekan, tushdimi yuzingiz deb so'ragani uchun o'shaning uchun aytmoqchiman. Yuzimga tushdi, meni yuzimga tushdi bemalol. Endi lekin bilmadim, sizni yuzingiz qanaqa, ishlatib ko'rib, effektini ko'rasiz. Qarang, buni qanaqa men ishlatyapman. Juda anovi ishlatyapman, даже cho'milyapman klenzeriga. Qaranglar, anaqa tirnog'imni qildim o'zim shunaqa. Shellak. Xullas, menga tushdi, rahmat. Kim tushadimi yo'qmi deb ikkilanayotgan bo'lsa, menga tushdi, balki sizga ham tushar, lekin aniq sizga tushadi deb ayta olmayman, sababi hammani yuziga har xil bir xil narsa tushib, bir xil narsa tushmasligi mumkin. O'zimni boshimdan o'tgani uchun aytayapman. Lekin sizga tushadi deb aniq ayta olmayman, lekin menga tushdi, zo'r ekan. Mana даже tonerlarini ham qaranglar qanchasini ishlatib tashladim. Lekin son kremini endi ishlatyapman. Bilmadim. Son kremdanmi aniq bilmadim, lekin buni surtib kuni bo'yi, lekin yuzim qichib yuribdi-da, yuzim qichib yuribdi. O'sha
buni surtmasimdan oldin qichim etdiruvdi yuzim. Balki shunga yoki bo'lmasa anovi ishga borganda chang pang bo'lib balki shunga qich etgandir yuzim. Bir mechalarim qichib qoladim deb qilib noqlama. Yo'q ko'p surtdimmi deb o'ylayman xullas. Shunaqa menga tushdi. Shuni aytmoqchi edim, hozir endi dush qabul qilib chiqay. Ko'rishamiz yana. Ha, qizlajonlar, sizlarga ko'rsatay. Mana tirnog'imni qildim. Lekin sizlarga boshqacha ko'rinibdi ha mana. Mana. Magnit gel surtdim, tagidan pushtilak. Mana bunday qilsa pusht ko'rina. Bunday qilsa yaltiraydi. O'zim qildim. Bu nechinchi surtishim bilmadim. Gel lakni. Xullas bu ancha o'rganib qoldim. Bu ancha o'rganganim va eng zo'r qo'yganim. Qizlajonlar, qaranglar. Eng zo'r qo'yganim bu. Xullas hali xato kamchiliklar ko'p. Endi bu tirnoqlarim kalta. Bu tirnoqlarim kalta. Qaranglar. Yaxshi, baho beringlar. Yaxshi qo'yibmanmi? Yaxshi qo'yalmabmanmi? Bu lekin men uchun eng zo'r qo'yishim mana shu bo'ladi. Sababi bundan oldin вообще вообще yomon qo'yganman. Qaranglar, buni chekalariga chiqarib qo'yganman. Chunki tegib ketadi-da baribir, qiyinroq. Lekin bu meni eng zo'r qo'yganim bo'ladi mana shu. Shu. Bo'ldi. Endi dushga kirib chiqay. Ko'rishamiz. Assalomu alaykum hammaga. Qalaysizlar? Zo'rmisizlar? Xayrli tong. Ertalab ko'chadaman. Hozir ertalabimizda chanchiq. Xayrli tong. Qalaysizlar? Zo'rmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Zerikmayapsizlarmi? Nima gaplar? Hozir ko'chadaman bizda. Mana unaqa o'tiradigan joylarni mana shunaqa qilib bog'lab tashlagan. O'tirmasin hech kim deb. Koronavirus tufayli. Yerga kelmoqchi edim, lekin bu yerda suv bo'lish kerak edi. Suv yo'q, tagida bor. O'tlar o'sib ketdi. Keyin qizlajonlar, bu yerda kameralashtirilmagan edi, qaranglar. Polni kamera qo'yishibdi. Sizlar ko'rmaysizmi, bilmadim. Kameralashtirilibdi. Kamera yo'q edi bu yoqlarda. Bu yoqlar odamlar uchun va veliklar uchun maxsus yo'lakchalar, tepada yo'l, svetoforsiz da bu yoqlar o'shaning uchun bu yoqda svetoforsiz yurgisi kelgan odamlar mana shu yerda yursa bo'ladi. Yurish mashqini ham bemalol qilsa bo'ladi.
skameykalar ham bor. Faqat skameykalarni chota ko'rmayapman hozir. Bo'lish kerak edi. Ko'rasizmi? Ana yo'lga chiqib ketadigan yo'lakcha ko'tarilgan, tepagan. Bu yerda esa suv oqardi. Ko'p bo'lib, ayniqsa yomg'ir yoqqanda. O'zgargan. Qizlar jonlar. Birinchi marjini xonamiz yopilgan. Voy. Kattam değil mi anonsu? Hmm.